Ismodjon! Qoldirdi! O'zbekiston Andijon. Demak, azizlar, diqqat qiling, sportchilar bilan yana bir bor tanishtirib o'taman. Blue Corner, 28 yosh, og'irligi 66.7 kg, bo'yi 168 cm. Natijalari: 19ta jang, 13ta g'alaba, 5ta mag'lubiyat, 1ta durang, 5ta jang nokaut bilan yakuniga yetgan. Mehmon sportchi emas. Bobuning raqiba 23 yoshli, 66.7 kg, bo'yi 180 cm va bugun azizlar diqqat qiling, debyut jangini o'tkazayotgan hamyurt emas. Ismodjon Qoldirdi! Jang jang hakamlari: Abdurrashidov Qirg'iziston, Qurbonov Telashakov O'zbekiston, referi Andrey Belyasov Rossiya. Андрей Белясов, Украина. Thank you.
Birinchi raundga turgan Kanyashka nokautda. Round 2, ikkinchi raund. Qaraymizlar, biz jang natijasini e'lon qilamiz. Demak, ushbu jangning 2-chi raundda 1-chi daqiqasi 13-chi soniyasida nokaut bilan qizil burchak ostida jang